Hammaga salom bo'lar, sizlar bilan man har doimgidek Samuray va bugun biz Amirchi bilan juda ham zo'r yangi challenge boshlaymiz. Men juda ham прикольный, dahshat o'yin topib qo'yganman, bolalar. Videoni boshlamazimizdan oldin har doimgidek videoga like bosib, like bosish shart bo'ldi. Hozir 3 sekund beraman, like bosinglar qani. 1, 2, 3. Qani ketdi, короче, like bosgan bo'lsanglar, endi obuna ham bosib qo'yishinglar kerak, chunki bizdan keyingi videolarimizni o'tkaza olmasliklaring uchun obuna bosib qo'yishinglar kerak, do'stlar. Короче, men o'yinni tanishtiraman. И keyin sizlar obunachilarga o'xshab bizlar bilan o'ynamoqchi bo'lsanglar, и videolarda chiqmoqchi bo'lsanglar, hozir bu videoni men soat 12 da olyapman. Shuning uchun ham obunachilar yo'q, hozir kirishmagan, balkim kirib qoladigan bo'lishi mumkin. Uxlamaganlar bo'lsa. Sizlar o'ynamoqchi bo'lsanglar, kommentariyga o'z IDlaring, ya'ni niklaringni yozib qoldiringlar. Men har videoda 5 ta рандомный odam tanlab olib, o'zim turja tashlab boryapman. Короче, o'yinimiz nimadan iborat? Bu yerda samolyotlar shu darajada tez uchib keladi, buni qaranglar. E, блядь, urib ketganini qaranglar. Samolyotlardan qochib turib, eng qimmat brainrotlarni uzoqdan olib kelib turib, bazamizni kuchaytirishimiz kerak. Bizada challenge Amirchik bilan, Amirchikani har doimgidek mana bitta brainrot olib kelib qo'ygan bo'ladi. Uchga uning og'zi borib tayoq edi mandan hozir, bolalar. Shu har doimgidek bitta brainrot olib kelib qo'ygan bo'ladi o'yin challengeimiz boshlanmasdan oldin. Короче, hozir boshlaymiz. Biz sal uzoqroqda normalroq brainrot olib qo'yishimiz kerak. 120 dollarlik, 170 dollarlik, mana shu 120 olaman. Hozirchalikka shu o'zi yetadi. Qani bitta samolyot yo'qmi urib uradigan? Yo'q, bo'ldi. Buni olib kelib oldim. Birkani olib kela olmaysan, uka. Uzoqqa ketib qolibsan вообще. Yo'q, bo'lmasa. Qani, men hozir buni olib kelib qo'ydim. Опа, mana birinchi brainrotim tayyor. 180 dollar berar ekan. Reverse'imiz bor bu yerda. Bizda reverse 40 tezlikda. Men tezligimni kuchaytirsam bo'lar ekan. Birga. Hozir, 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 hozir. Qani, bir olding? Уже oldingmi? Yexe, mana samolyotlardan qochish kerak. VIP zona ochsa bo'lar ekan, lekin Robux yo'q, bolalar. Pulim yo'q unga. Qani, давай, давай, давай. Buncha sekin yuradi. Exe. Motor ne bo'lar ekan? O, короче, man. Yo'q, olma uni, g'irromchilik bo'ladi. Oldim. Ha, oldingmi? E, kallangga ulaysan. Beshkami? Yettika. Olma, olma, uka, tayoq. Hozir man bola 500 dollarlik olib kelyapman. Qoch, qoch, qoch. Samolyotlar kelyapti. Qoch. Epladim. Manimcha olib kiraman u buni. Samolyotlarning kelishini, mana uchib kelishini qaranglar mana uni. Oy, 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 tezlikni qaranglar. Qoch, a urib ketadi hozir. Bo'ldi, bo'ldi, olib keldim. Mana buni endi olish kerak. Ha, kod olib qo'yibdi. Buni join communityni bosaman. Yo'q, yo'q, buni olmayman. Buni obunachilar menga brainrot bermaydi. Buni olindi, nimaga olinmayapti? Birini bosing, bir. Birni? A bu o'zimniki-ku. Nimaga olmayapti buni hozir? Amirchik, sen tayoq yeysan. Shuni olganing uchun ham hozir tayoq yeysan mendan. Men bilmadim. Mana, короче, buni ham oldik. Endi bu pulni olib yig'ib turib, buni kuchaytiramiz. Yaxshi. Bu bir ka beryapti. Endi buni kuchaytiramiz. Hozir mana 5 kalik olamiz. Бля, sen qanaqa bo'lib qo'yding uni? Men nimaga ololmayapman? Bolalar uni qanaqa bo'lsa bo'ladi? Mayli, bizga kerak emas, biz halol o'ynaymiz. Ha, bolalar, biz halol o'ynaymiz, biz halol bolalarimiz. Amirchikka o'xshab ko't emasmiz. Ha, Amirchik, shunaqami? Rostdan shunaqa bo'lasan, qani hozir 43 ka pulim bor. 43 ming dollar pulim bor mani. 43 ming dollarga man mana buni 8 mingda kuchaytirsam bo'lar ekan. Keyin buni kuchaytiraman, keyin buni kuchaytiraman. Yaxshi, tezligim 36. Ye? Meniki endi. Ye? Bola, nima bu? Nechta berdi menga? Ye? Marta bossam, Ye? voy. Ye? Ye, bo'ldi. Вообще omadli menda, bola. Buni sotar. Sotar. Yo'q, bu kerak emas. Buni sotar. Yo'q, ben bunu yesin. Esni bosish kerak ekan. Oy, oy, oy. Bola nima qilib tashladi? Nechtani oldim man? Oy, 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 bularni hammasi kuchaytirib chiqsam bor-ku. Bola, bugungi challengedan kim yutadi? O'zi anaqa qilib o'tirdim, siqilib, nimaga menga bermaydi deb menga nechta berib tashladi? Bo'ldi, men вообще jinni bo'lib qoldim. Mana 500 marta kuchaytiraman. bossam ko'p bo'ladi. Hammasini juda ham ko'p bosishim kerak edi. Вообще ko'p bosib tashlashim kerak edi. Qattiq. Qotib, nima qotibdi? Dori Man berishi kerak edi. Ha, mana qotib qoldi-da. Necha marta bosdim, bermadi lekin. Keyin bittada hammasini berib Dragon yubordi. Camello. O'shani olsang lekin yetishing kerak mani Dragon Camello'ni olib Dragon qo'ysang. Camello. Oppa, bularni kuchaytirdim. Endi bular pul ishlab turguncha men qolgan pullarimga Oxirma geldim. Oxiriga agar shu 200 kani olsang, lekin aniq o'tib ketasan mani. 400 ga. Manda hozir mana kuchaytiraman keyin. Oldim. Oldingmi? Oppa, tezligimiz 51. Reverse qilsak bo'ladi. Reverse qilishimiz kerak. Давай, reverse qilaveramiz. Yaxshi. Pulimiz yo'qolmas ekan. Давай, yana reverse qilamiz. 60 ta ekan bu safar reverse. Ancha yetadi. И 58 bo'lib qolibdi. Hozir yana ikkitani pulni yig'ib olishimiz kerak. Keyin reverse qilib yuboramiz. Давай, bularni yig'amiz, pullarni yig'dik, 3 millionimiz bor. Endi reverse qilamiz. Yaxshi, yana bitta reverse. Bungacha pullarni yig'ib kelaveraylik. Hozir pullarni yig'ib olishimiz kerak. Yana speed kuchaytiramizda. Reverse qilamiz. Mana reverse qildim. Endi, короче, bularni kuchaytiramiz. Yaxshi. Buni ham kuchaytiramiz. 400 ga Yaxshi. oldim. 400 ga. Qarang, qarang, qarang. Ye, 600 ga bo'lib ketdimi? Voy, bila bo'ldi, bugungi o'yin juda shafqatsiz bo'ladi hozir. Bugungi o'yin juda ham shafqatsiz bo'ladi. Eh, qanaqa qilib bunaqa bo'lishi mumkin? Maniki hammasi bo'lsa, maniki вообще ekan. Sen qanaqa olib kelding uni? Bo'ldi, 600 mingmi, 800 ming qancha olib kelding? Jinni bo'lib qolaman hozir bor-ku. Men ketdim, men ketdim oxirgi. Tezliging qancha, tezliging? Maniki 66. Men hozir oxirgi borib olib kelaman. Juda ham qimmat olib kelaman. O'zi ham bo'ldi, man reversim bor-ku, reversim вообще 2x 2. Uy, u sal qoldi, urib ketishdi, блядь, eplab qoldi va sal qoldi. Man 400 ming, 480 minglik bor ekan. Million. Million? Hava. 1 million bor ekan. Oldim. Oldim. Kar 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 kur kur. Samolyot urib ketmasa bo'ldi ish qilib samolyotlar. Oy oy oy, ey, men 1,5 millionlik olib ketibman, ey, 1,5 million. Yuzdan ikkita bir oldim bor-ku. Hayrat carryni kuchaytirganimman. Tez mana yetib qolay. 4 million oldim. Uy, блядь, eplab qo'yganim. 4 million? Qanaqa qilib? Hozir men bolalar shuni qo'yib kelay. Juda amichik вообще qimmat olib kelib qo'yadi hozir. Men ikkinchi etajga buni qo'yishim kerak, lekin men buni ikkinchi etajga qo'ymayman, kerak emas menga. Buni sotib yuborish kerak. Oppa, yaxshi. Buni joylashtiramiz. Endi buni sotib yuboramiz. Buni sell qilamiz, buni sotib yuborib turib buni joylashtiramiz. Yaxshi, 700 million bu 1 million beradi. Endi bularni kuchaytirishimiz kerak. 42 millionga kuchaytiramiz. Uy, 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 2 million beradi ekan. Yaxshi, mana shu dahshat degani bo'ldi. Yana pullarni yig'amiz. Oldimmi? Hozir, hozir. Tezlik kuchaytirishimiz kerak. Mana qarang, mana qarang. Nimani olding? Qani bozor bazang? Bazam, bazam. Nima olib kelding? Uy, uy, uy! Qancha bu? 6 ya 7 million? Что-то man juda ham asabim buzildi bolalar. Hozir yomon qilib tashlayman buni. Uy, 126 million. Man дохуя pulim bor, дохуя. Kam u. Sani puling manikidan ham ko'p, bilasanmi? Hozir man yoraman, qarab turinglar. 70 million pulim bor. Hozir man bunga yana reverse qilib tashlasam bo'ladimi desam, reverse qilolmas ekanman lekin. Hozir, hozir bolalar, shunday pullarni ya'ni yig'ib olay. Yaxshi, 138, 139 millionim bor. Bo'ldi bolalar, ketdi. Bizani tezligimiz 82. Oppa, hech qaysi samolyot bizani usha olmaydi. Hech qachon ham. Hozir biza maksimum harakat qilishimiz kerak millionligini olishga. Manda reversim ham kuchliroq bolalar, 2x. Hozir men qanaqangi variant olib kelsam ham 2x bo'ladi puli. O'shaning uchun men juda ham ko'p zo'r variantlarni olishim kerak. Bitta 500 mingligi bor. Uy, бля, urib ketgani qaranglar. Eh, essiz. 86 mana ikkita. Endi kelgandim, ey, endi kelgandim. 86? Unda kuzat, maniki 87, 88 reversga tayyor bo'ldi. Hozir bolalar yana bitta boshqatdan boraman orqa, eng oxiriga. Yana bordim. Hop, o'l ketdim. Men keldim oxiriga. Oxiriga keldim. 9 mingligi bor ekan mana bu yerda. 9 ming oldim. Kuyishgan. 1 millionligi bor ekan. O! Uy, bular urib ketganini qaranglar. Necha million? Вообще qimmatligi bor edi, 1,5 millionligi bor edi. Hozir bolalar, ha, tezlikdan kuchaytirishimiz kerak. Yo, tezlik kuchaytirmay turamiz, biz yana sell zona kerak emas, biz oni 400 millionga ham kuchaytiramiz. Yaxshi, yaxshi. Endi buni ham yaxshi, juda ham zo'r bo'ldi. Endi qolgan pullarni ham yig'ib turib, dальше hozir yana bitta oxirgi borib kelaman. Eng zo'r birini topib kelaman hozir. Ana Amerika turishini qaranglar. Ha, ko'p nima qilyapsan? 750. Man 900 mingligini oldim. Mana yana bitta 900 mingligi bor. 4 minutdan Lucky keyin. Block. Lucky Block ham oldim. 4 minutdan keyin. 4 minutdan keyin eng zo'ri chiqadi. Buni ham oldim. Yaxshi. Yana bitta ola olamanmi? Yana bitta ola olamanmi? 800 ga oldim. Yaxshi. Qochaman endi man. Qochaman. Uy, bosib ketmasin hech qilib. Yo'q, bosib ketmaydi. Nimaga bosadi? Ichingni uraverma ukam. Yoraman hozir, qarab. Yangi 4 million, Mana ye, nima chiqib qoldi ekranimga? Yo'qol. 4 million bor-ku. Ha. 4 minut na zo'r chiqdi. 4 minutda chiqadimi? 4 minutdan keyin hozir boraman man, mana shularni qo'yib kelay. Uy, ey, olib keldim. Olib keldim bularni. Hozir bolalar, pulim milliard bo'lib ketdi. Uy. Mana ularni sotib yuboraman, вообще kerak emas. Hisoblasangchi? Hozir, hozir hisoblaymiz. Mana bularni tashlab yuboramiz. Bular мусор ga kerak emas endi bular bizlarga. Boshida lekin juda ham zo'r berib yubordi bularni. O'zida o'zi 10 ta berib yubordi, qancha berib yubordi. Hammasini sotib yuboraman bularni. Lekin sen kuchayib ketding сразу. Mana buni olib, ye, bu nima bu? Buni sotib yuboray buni. Yana oldi. Ya biz keyin sotib olamiz. Sumkani qarang. Ye, sumkamda. Voy бля. Ye, бля, bo'ldi, nima bu? Hozir menga mana bu kerak. Buni joylashtiraman. Yaxshi, keyin mana bu chilini pulimga olmayapti nimagadir. Ha, buni bu yerga joylashtiramiz, buni ham bu yerga joylashtiramiz. Ha, default degan narsa nima? Hozir buni olamiz, qo'limga chilini joylashtiraman. Mana bu chilini ham joylashtiramiz. Uy, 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 bo'ldi. Mana bu nima bu? 2 million, 3 million bor. Lucky Block ochaman man, Lucky Block. Qani, qani, qani. Iltimos, qimmatroq. Vaqti bor. Ye, nechi? 50 o'zi 1 minut ekan-ku. Hozir. Короче, man mana bularni kuchaytirishim kerak. Buni 3 kuchaytiraman. million. Buni qara, 10 million beryapti. Bularni qara, 10 million beryapti. Oy oy oy, Amirchik, yutqizasanmi deyman bu challenge'da. Buni ham 11 million qilib tashlayman. Buni ham 12 million. Oy oy oy, bo'ldi. Sekundiga qancha beryapti bular? Hozir men reverse qilib tashlayman, qaranglar. Oppa, reverse ham qilib yubordim. 1 milliard, 1 milliard pulim bor, 1 milliard. 91 bo'lib ketdi tezligim, 91. Reverse? Yana reverse hisobla? Yo'q, 100 da ekan endi. Hozir qilamiz. Oppa, qancha bo'ldi? 96, 97. Hozir yana 100 qilsam reverse qilaman-da. Hozir men 11 sekunddan keyin buni ham ochish kerak. Oy oy oy, bo'ldi, buni ko'p pul berishini. Hozir 100 ga ancha qiyin ekan lekin chiqib olish. Men brainrotlar olib kelishim kerak ko'proq. 100 ga chiqmasin oldin. Hozir mana ularni ochamiz. Qani qani? Juda ham qimmatini iltimos, iltimos, iltimos. Qani, давай, давай. Ye, ketdi, yo'qola, chichvar. Nima bu? Yo'qotdini. Hammasi sotib yubor. Hech qaysi kerak emas bizga. Bu brainrotlarni qaranglar, valloh, вообще ko'p ekan. Sotib, eh, buncha ko'p. Va nihoyat sotib tugatdim, e. Pullarni yig'aylik, pullarni yig'aylik. 8 milliard pulim bor. 15 milliard qilsam tezlik kuchaytiraman yana. Mana kerini kuchaytiramiz. Mana buni yana. Oy oy oy, men 6 ta brainrot olib kela olaman endi. 6 ta brainrot olib kelsam, ha, 1 millionlikda 6 ta. Mana kim, mana mana kim? Nima olib kelyapti? Da, bunda urib bo'lmas ekan. Shunisi zo'r ekan lekin. Qani, давай, давай, bizga qimmat brainrot kerak. Nima reklama chiqyapsan sen, ey? Chilini oldim. Mana 600 ming. Men yana chili olaman. Oldim bu chilini. Ey, qoch, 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 qoch. Ey, oy oy oy. Mana 180 ming. Qanaqa zo'r olgan? Qo'liga olganni qaranglar mana uni. Mana 900 minglik bor ekan. Yonimda tuk. Ye, bilan nima ko'rib ketdi mani. Uchta oldim ha. Mayli, chiqsa hozir hozir. Mana pullar yig'ib 15 milliard qilsam tezlikni yanada kuchaytiraman. Yo, reverse qilmayman, ketib qoladi. Menga tezligim kerak, hozir men olib kelishim kerak. Mana. Oy oy oy. 97 million. 107 bo'ldi, mana. Lucky block kerak emas, hech narsa chiqmas ekan. Normal narsa chiqmadi menda. Mustor narsa chiqib berdi. Menga faqat millionliklar kerak, million. Qani mana qancha? Ot. Iye, urib ketyapti. Nimaga faqat men urib ketyapti? Ko'tmi bu? Hozir bolalar, qaytamiz, boshqatdan boramiz. Ikkidan 1,5 millionni oldi. Ikkita 1,5 millionlikni oldim. 1 millionlikni oldim. Qoch, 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 qoch. Yana bormi? Zo'rlardan chiqib ber. Oy, oy, oy. Qoch, qoch, qoch. Qoch. 1 million, 1,5 millionlik oldim mana. Mana shu olib ketaymi bolalar? Mana shu olib ketaveraman. Yana bitta millionligidan bor. Yo'q, million emas ekan. Millionni o'ylab bilay. Qoch! Turavermasin mani. Bu yerda qanaqalar bor? Mana millionmi? Mana millionmi? Yo'q, 100 ming ekan. Qoch. Короче, и mana qancha? Mana qanaqa? Mana qanaqa? 540 ming. 540 ming, ha, 100 ming. 76 million beradi. Bumi? Qo'limdagimi? 76 million? Hammasi общий mi yoki bitta brainrotingmi? Bittasi. Bitta brainroting 76 million beradimi? Ye, cho'ta bolalar, bu серьезный gapiryaptimi? Hozir olib keldimi? 115 million beradi. Qani? Qani? Ye, billion pulni. Qancha pul ishlagan, pulni ko'rsatmas ekan. Ha, cho'ta Deganda to'xtanglar. 8 million ko'p. To'xtanglar, hozir qaranglar bolalar, nima qilib tashlayman, qaranglar hozir ko'rasizlar. Yo'q, yo'q. Qaranglar, qara, qara, qara. Ye, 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 ye. Qancha beryapti sekundiga? Bo'ldi, 350 million beryapti. Bo'l, Amirchik bo'ldi. Til tomog'iga ketdi uni. Ye, почти 1 milliard beryapti bu sekundiga. Nima degani bu? Nima? Nima? Hozir yana kuchaytiraman buni. Bo'ldi, tez qilib yubordim bazamda. Mana senga 780 million beryapti sekundiga. 780 million bolalar, вообще dahshat degani bor-ku. Hozir 2 men million, reverse qilaman. 2 million oldim. Uy, men reverse qildim. 2 million oldim. O'shani kuchaytirsang borib ukam вообще o'tib ketasan mandan. 108 qilib man. 2 million oldim. Ey bo'ldi, ey baqiraverma sen. Tayyorsan hozir. Oy oy oy, maniki sekundiga qancha beryapti? Короче, 21 milliardim bor. 20 32 milliard, 116 milliard kerak man keyingi speedni kuchaytirishim uchun. 110 qanchadir milliard. Hozir hozir yig'amiz. Bo'ldi, 59. Yo, olib keldingmi? Qani kuchaytirchi, kuchaytir, kuchaytir. Qo'ychi, kuchaytir. Qancha? Ye, 3,5 millionmi? Qanaqa bu? Ye, ye, ye. Bo'ldimi? Ha, o bilan qo'shsang Manikini qara, manikini qara. Qancha? 1 million. Yo'q. 1 milliard. Ey, hozir men buni kuchaytirib, mana uni kuchaytiraman, mana 116. Buni ham kuchaytirdim. Oy oy oy. Mana kuchaytirish qancha? 49 milliard ekan. Buni ham kuchaytiraman hozir, qaranglar, qaranglar. Oy oy oy, 2 milliard почти. Bo'ldi, bo'ldi. Короче, ketdim men yana eng qimmat olib kelaman hozir. Почти oxiriga kelib oldik, bo'ldi. Iye, qoch. Qochib olganini ko'rdinglar. Reaksiya, вообще reaksiya kuchlidaman-da bo'ldi. Hozir. Iye. Millionligi kerak bizga, millionlik, millionlik, millionlik bormi? Million yo'q. Iye, men urib ketgan qaranglar. Hozir, hozir bo'ldi. Короче, mana kuchaytiraman bola. Oy oy oy, qancha beryapti bu sekundiga, bola. Вообще dahshatmi? Hozir bulardan kuchaytiramiz bolalar mana. Bularni ham, и bularni ham kuchaytirib tashlashimiz kerak. И mana ularni kuchaytiramiz, bolalar. Yaxshi, buni ham, и buni ham kuchaytiramiz. Oy, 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 bolalar, qancha pul beryapti bular. Hammasini dash kuchaytiramiz bularni. Qani, buni ham, buni ham. Yaxshi. Oy, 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 bular вообще ko'p pul beradigan bo'lib ketdi man ba'zan. Amirchik, bugungi challengeimizda yutishing aniq. Yutolmaysan, ukam. Ha? Menda 2 million 36 bor. 583 million bor. Qani, qara, qani. Mana, qancha beradi, ko'r qani. Ko'r qani, qancha bu? 4 milliardmi, ukam? Nima deysan sen, ukam? O'yin qilaman, вообще o'yin qilma. Hozir men buni yana bitta kuchaytiraman. Oy, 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 вообще bo'ldi. 6 milliard beryapti. Hozir men yana bitta eng zo'rini olib keladi. Hozir men eng qimmatini olaman. Bu yerda bormidi eng qimmati? Bu yerda yo'q ekan. Лучше подход spotda yo'q. Hozir menga yaxshi qimmatidan kerak. Mana qalamchilar. Yo'q. Mana, mana. Qoch! Oy, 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 sal qoldi. Epladim, e? Epladim, epladim. Qoch, qoch, qoch. Mana super slow kelyapti orqamdan. Tegib ketmasam bo'ldi. Bo'ldi, ancha epladim, olib keldim, u manimcha. Ana keldi. Uy, qizili kelyapti. Hayrat, urib yubormadi. Keldim, keldim, keldim. Uy, olib keldim ikkitani. Yaxshi. Buni bu yerga joylashtiramiz. 900 ming. Keyin buni bu yerga joylashtiramiz. Yaxshi, 1,5 million. Buni kuchaytiramiz, дальше qancha berar ekan sekundiga keyin. Oy, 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 давай, давай, давай. Yo'q, milliardga bormadi-ku bu. Hozir milliardga boramiz. Mana pulim qara, qancha pulim bor. Mana pulim qara. Mana pulim qara. 1 trillion. Man ba'zan kuchaytirib tashlay. Nimaga mana ba'zan bunaqa pulim ko'p. Maksimum qilib qo'ydim ba'zan. Hozir, bolalar, 1,5 trillionga buni kuchaytiraman. Buni kuchaytiraman. Sekundiga qancha beryapti, bolalar? Nima degani u? Вообще. Oy, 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 bu 1 milliard. Mana qancha beryapti hozir? 591 million. Yana kuchaytiramiz. Yaxshi, 1.33 milliard ikkalasi ham. Qani, qolganlarini ham kuchaytirib qo'ysak, hammasini milliardga olib borib qo'ysak, keyin challenge tugatamiz. To'g'rimi? Bo'ldi, sen ham kuchaytirib tasha tez. Challenge tugaydi hozir, bolalar. Hozir hisoblaymiz, Amirchik yoki men. Yutqizgan shapaloqni yomon edi. Xorazmcha shapaloq. Hozir buni ham kuchaytiramiz. 1 milliard bu ham. Endi bunichi, bu sal ozgina qoldi. Ozgina, ozgina yetmayapti. Qanaqa bo'ldi? Pul yig'orik. Mana. Uy, uy, bu ham 1 milliard. Endi buni 1 milliard qilishimiz kerak. Bu ham 1 milliard. Buchi, buni ham 1 milliard qilamiz hozir. Oxirgisi qoldi, bo'ldi. Shuni ham 1 milliard qilsak bo'ldi. Menimcha yetadi. Uy, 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 bu ham 1 milliard. 2,5 milliard даже. Bo'ldi. Challengeimiz tugadi. Bo'ldimi sen? Kuchaytirib bo'ldingmi? Bo'ldi, kuchaytir bo'lmasa. 3 gacha sanayman. Qani. 1, 2, 3 bo'ldi, tugadi. Qani, to'xta. Hisoblaymiz sanikini. Yu, yu. Короче, hisoblaymiz. Bu yerda нормальный si yo'q, hisoblaymiz betlarni. Ha, bu 6, o'zi 6 million-ku, 16 million bu. Mana ikkalasi eng zo'ri. Короче, bu 12 milliard, bu 5 milliard, 17 milliarding bor sani. Men hozir ko'raychi, qara, endi nima hisoblayman. 14 milliard, mana bu bilan 15, 16 milliard, 17 milliard, 18 milliard, 19 milliard, 21 milliard, 22 milliard. Nima bu, ukam? Yutqizding-ku. Короче, reversimni ham qara, reversim qancha? 3x qilib yuborganman. Sancha, ukam? Ukamni reversini ko'ramiz hozir, bolalar. 2,5x ekan, zo'rg'a. Buyoqqa hozir tayoq edi. Bu eshitdinglar, bolalar. Yaxshilab eshitdinglar. Hozir mikrofonni yaqinroq olib kelaman. Qani, eshitdinglar. E, to'g'ri tur. Sekin uraman, mayli, sekin uraman. Qara, eshitdinglar, bolalar. Uy, yomon tegdi. Короче, bolalar, videomizga like bosib, kanalimga obuna bo'linglar. Keyingi ko'rishguncha.